Dehqonchilik har yilda ikki gap shu yil ko'p yaxshi. Bunda yaxshiki, mana shular o'zlari obida. Mana shu obi bug'doydi. Mana shu davlati bug'doydan. Ana shu bug'izgacha shundan sepilgan talarni ko'rdingizmi? Hammasi shundan. Bir ser bug'doy, davlati bug'doydan sepilgan ana shundan. Yaxshi. Bu zamirlar o'zidami yoki bu zami mardimdan. Ana musulmonlarnikini olib ay deymiz ana. Ikkita o'kiz bor. Masadani shuni talibal qilib yuribmiz. Aytib beringki, mana hozir bu kasallam kelgan, kurno kelgan deb silanishlaringiz yo'q, qanday bu ta'sir tashlagan yo'qmi? Mana xabaringiz bor, meni barobar 18-19 o'zim beri shunda mahkam tutilgan edi. Olay mana shu yangi shubhalarga yo'q edim. Bacha kelib o'radi bu birgalashib. Dabo pova olib maqsad. Shukr xayriyatda. Xayriyat. Og'zimda ichi zahar qattol. Mana hozir biroz kasalroq ham bor ekansiz. Bu qanday ishga keldingiz? Men o'zim o'lmoqman shu ishga. Agar ishlab to'xtamasam bundan batarroq bo'laman. Agar ishlab to'xtasam bu kitob g'animatman. Ter chiqay bersa tamom jonim shunda bajillab ter chiqay bersa g'animatman. Bo'lmasa betob bo'laman. Mardimniki bilmayman men qani shu amisha shu jamaykor shu gap shu suxan ana so'z bilan men yurganman rapaq. Mardim bir ko'ylakchang ham yuriydi yo, men ko'ylak ko'ylakchang yuray olaman. To' guppi bo'lmasa shilbor kiyganim bor, shilbor ham kiyib yuriman. Necha yildan beri dehqonchilik qilasiz? 30-40 yil bo'ladi. Bu dehqonchilikdan yakka ro'zg'oringiz tebratasizmi yoki bozordan sotasizmi yoki bug'doy, samon? Ana endi bir sherigim bor edi, biltirdan 3 yildan beri sherigim bor edi. Sherim ayrildi, shu yil bir o'kizni paytiga 3 o'kiz oldi. Bildingiz? Oxiri men chiqar o'kiz yo'qmi? Chiqar o'kizni oldim ham deb olgul. Topgan tutganimdan shunga berdim, to'g'risi qanda. Bo'lmasa men hamisha shu nonim bosh edi. Yo, ko'p odamlar aytadi, qilma dehqonchilik deydi, xotining ham bo'ldi deydi. Nima qilasan deydi. Men aytaman yo. Agar shu 5 daqiqa shu o'kiz, 2 o'kiz bo'lmasa, o'zim o'laman. To'g'risi qan. Omoqt bo'lmanmasa ki o'sha taryakiday. Bu qancha siz ish olasiz bundan? Faqat menga 2 hissa men olaman, 1 hissani o'ladi. Bular 5dan bir, 6dan bir bo'lsa edi. O'g'lim bo'lsa ham qilmagin deydi, bachalarim bo'lsa ham qilmagin deydi, nima qilasan deyotadi, muncha azobga deydi. Bo'lmaydiki, bo'lmaydi albatta. Bildingiz, ana 100 ser, 1000 ser bug'doy ko'taradi. Ana bu yil yaxshi shukur bo'lsin. Ana shunga men bir bug'doygacha bir 30 ser qobil obi sepimman. Yo, yaxshi. Xudo bersa bir oy faqat tursa dunyoni bug'doyni beradi. Endi bu dehqonchilikda avlodlaringiz ham shu davom ettirishini istaysizmi? Ya'ni shu bachalar bo'lmasdi. Yaqin o'zimga qaramaymanda. Shu o'g'lim bor, kelinim bor, birgalashib. Nebaram bor, biltir poliz edi bular. Bildingiz? Ana bu oqqa bir soy bor, u poliz bu bug'doy. Mana shu zaminni men biltir 6 oy dedim. 6 oy degan yildan shuncha bug'doy qildi. Bu zaminlar nokara zaminda. Qani unda davo, qani gap, qani suhbat. Davo bo'lsa bu zaminlardan foyda olasiz, bo'lmasa ololmaysiz. Endi bu polizni hosilotini bozordan sotasizmi yoki uydan istifoda qilasiz? Yo, sotamiz, shukurdi boyizdan. Sotamiz, qam, xesh, hammasi yeydi. Ola shu qarab o'ltiring shu qush qarg'a shunga sargardon. Bundan yakka bo'zizga qarasa ekan hammasini. Qancha pul hosil olasiz bir yilga masalan zahmatingizga loyiq? Zahmatga loyiqani 30 ming, 40 ming, 50 ming hamda bo'l. Izopa bo'ladi. Izopa bo'ladi. Yilda bug'doy moshib qoladi, bu yil qolmadi. Bu o'kiz hisobiga ketdi, bu yil qolmadi. Bo'lmasa yilda meni bir yillik bug'doy moshib izopa bo'lib qoladi. Yo, bu yil izopa bo'lmadi.